Arena. Ko'rdinglar. Qo'l yo'q. Nahar nech pul endi? Sardor aka buni. Akasi Qoraqalpog'iston Respublikasiga berganmiz. Qoraqalpog'iston. Malolik qulayroq, yap-yoqqa borishga. Sardor aka, bu 4.5 metr bo'lsa, buni endi ma'lumotini aytib o'tsangiz, buni nima material ishlatganmiz, qanaqa, nima afzalligi bor? Ha, birli list ishlab, 14li list ishlatganmiz, oldi taraflariga, eshiklariga baquvvat qilib qilganmiz. Oldingilaridan ko'ra qancha topargisicha baquvvatroq bo'lgan. Oldingilaridan ko'ra ancha baquvvatroq qilib qilding. Endi sekin-sekin haliga yasagan saringiz kamchiliklarini to'g'rilab-to'g'rilab bartaraf qilaveraganmiz. Mashinasiga e'tibor bersangiz, masalan, qatta bo'lmasa. Bularni ham qattig'idan qo'ydik, o'tgan safargidan ko'ra. Qatta bo'lmasa yilib ketib qolar ekan. Ha, yilib ketib qolar ekan, almashtirib turiladi, hozir qattig'idan qo'yganmiz. Shunaqa yopilishlari ham yumshoqroq qilib. Yumshoqroq qilganmiz. Shuni qattiq bemalol knopkani bosib ishlayveradi bu. Ha, buni hozir avtomatlashtirilgan holatini qilganmiz. Xohlasa, biz avtomatikani qilib ko'ramiz, u narxiga qarab nima bo'laveradi. Necha vatli motor bor bunda? Bu 18 kilovat deydi. 18 kilovat 3 fazada ishlaydi? 3 fazada ishlaydi. 380. 1.5 oborot. Hozir bu balonli ekan-ku? Ha. Buni kassaga qarab, xohlasa padushkalarga qilib beraveramiz. Balonli qulayroq, yap-yoqqa borishga. Ha, bu balonli bo'lsa jildirib qo'yaveradi. Hali kran topki, nima opki qilib jildirib o'tirmaydi. Ha. Shunday. Alajon bitta yoqib berasiz, endi bitta ishlatib beramiz. 4 odam tursa bo'ldi deganda. Bu motor qanaqa, yangimi? Qanaqa motor bo'ladi? Endi biz ham xohlasa yangi, xohlasa o'sha rabochiyni olamiz, ishlatilgan o'zimiz sinab turib olamiz. Rossiyski kilosi og'irroq kelgani uchun rossiyski ko'proq ishlatyapmiz. Xitoydan ko'ra. Mana. Keyin buni misol uchun sentrifugani og'irligi og'ir bo'lsa yaxshimi yo yengil bo'lsa? Qancha og'ir bo'lsa yaxshi. Chunki gilomlarni qattiq aynatilganda hisobiga hali joydan jilib ketmaydi, turadi og'irini hisobiga. O'sha og'iridan hozir ishlatildi. Ha. Turbalarni ham yangisidan ishlatamiz, birlik qalin, og'ir nihoyatda. 1 tonna nechta chiqdi? 1 tonna. 1.5 tonna chiqdi kilosi. Bu yangi hozir? Ha, yangi. Bu zakazga. Zakazga Qoraqalpog'iston Respublikasiga berganmiz bu zakaz. Qoraqalpog'iston. Hali vaqtiga qo'ying. Hozir vaqtli qo'yib berilgan, o'zi mana issiq bo'lgandan keyin 1 minutdan keyin. 1 minutda issiq bo'ladi 95%ga. Keyin o'chib, o'zi orqaga aylantirib, gilomni yayib beradi, tayyor holatida. Mana motorlarni qo'ysiz. Shu yerdan boshqariladi, amasa? Ha. Endi palos somadi, endi hamma biladi buni, ko'rgan internetlarda. Ko'payib ketdi o'zi. Tagidan suv chiqaradi-da bu yerdan? Ha, tagidan suv chiqaradi. Turbachalaridan suv chiqib, masalan, kanalizatsiya to'rlab qo'ysangiz, ashyo oqib ketaveradi. Knopkalarni ham oldida ishlataveradi, oyoqqa borib o'tirmaydi. Bitta ishlatsa bo'laveradi. Bu stop, ha? Ha. Hozir mana o'chdi. Hop, siqib bo'ldi hisobda, o'chdi hozir. Qaysi bitigilarni quritish uchun 2-3 minut vaqt ketar ekan. 2 minut ketadi vaqt. Nahar nech pul endi, Sardor aka buni? Buni avtomatlashtirilganda qilib berdik, o'zi uchun o'zi yonadigan holat qilib berdik, 5000 dollarga qilib berdik. O'zi 5 avtomatika bo'ladigan bo'lsa, ursiz ham ishlayveradi, uni 4.5 ming dollar qilib beryapmiz. Bundan misol uchun endi bu 4.5 metr standart bo'lgani ma'qulda, to'g'rimi? Kichkina giram. 4.5 metr o'zi standartda, o'zi ko'pchilik 4.5 metr oladi. Xohlasa 5.5 metr o'sha nimasiga qarab, zakasiga qarab yasab beraveramiz. Hozir standartda mana shu. Kattaga ham, kichkinaga ham ketaveradi bir xilda. Ha, hozir mana siqib bo'ldi, holati bo'ldi. Hozir orqaga aylantiradi o'zi avtomatika. Xohlasa o'zi qo'yib olsa bo'ladi, xohlasa qo'yib beringlar deydigan bo'lsa, o'sha 400-500 dollar qo'shilib qoladi. Mana hozir orqaga aylantiryapti. O'rayapti yana? Ha, o'rayapti. Yana gilomning tayyor deyapti. Olaver deyapti. Mashalloh. Endi mana shu tozda gilam bo'lganda, o'sha gilamni olib, sutilkaga qo'ysa bo'ladi. Olsa, 95% holatda ishlab bo'lgan holati bo'ladi. Tushunarli. Endi buni rotor bo'ta mana qanaqalar ham bo'ladi? Ha, rotorini 800 dollarga yasab beryapmiz. U zakazga qarab, endi tashqarida ham sotuvda ko'p bu narsa. Ha. Asosiy bazali. E'tibor beradigan narsa sentrifuga. Asosiy sentrifuga, u rotor serob narsa. Mana akalar, mana ko'rdinglar, materiallarni sizga ko'rsatib o'tildi. Ichidagi nimasi bor barabar? Necha veka bo'lgan ma'qulmi, temirmi yo? Yo'q, endi biz hozir zakazga qarab temirli qilib beryapmiz. Necha veka desa, xohlasa necha veka qilib beraveramiz. Narx qo'shiladi lekin, ha? Narx qo'shilib qoladi. Endi asosan temirli qilamiz.
دیشلر ده یعنی دیشلر دامز، اوزم بس خرم زی لازر دیشلر باشه پنی. اون دیشلر زد خرم. آه، اوزم دیشلر کیلو است برای یارم تون نگه کن کیلو است بار. کته اولارم کته ات میاسی ازم؟ آه، کته اولارم اوبتم یه خرم برام است کیفات رات یا قرار. نش کیلوات نش کیلوات کیسه؟ یکی ما 10 کیلوات تام باشه 500 گذاشته قبل اولارم. جسته بیرونم. آه، اگرلر علاقه ایش خورستلر.